Ey dadasi, sizni aka ukalaringizni pul so'rab kelishdan zerikdim. Bugundan bizni desangiz bularga bir so'm yordam bermaysiz. Yo siz ayting, yo men o'zim aytaman aytolmasangiz. Menga qolsa unaqa jigarlarni boridan yo'g'i. Ha bo'ldi xotin, kechaman o'sha jigarlarimni. Menga o'g'illarimni chaqirib yubor, ikki og'iz gapim bor. Dada tinchlikmi? Hozir gapiradigan gapimni ikki qulog'ingga kuyib ol, ikkalang ham. Hoziroq bir-biringdan kechasanlar. Umringni oxirigacha bir-biringga umuman yordam bermaysanlar. Yordam bersang, men senlarni otang emasman. E dada, Dada? Voy dadasi, tavba deng, tavba deng. Sen jim tur. Gapimni tushundingmi ikkalang ham? Voy siz ota bo'lib bularga nima deyapsiz? Axir bir-biringga ahil bo'lgin, umringda oxirigacha bir-biringga yordam bergin, qo'llab-quvvatlagin deyishdi o'rniga. Bizni ko'zimiz ochiqligida bular bir-biridan kechsa, bizdan keyin nima bo'ladi axir? Axir men onaman-ku, menga nimani ravo ko'ryapsiz? Yo'g'e, sen onamisan? Sen meni o'tib ketgan onamga nimani ravo ko'rgan bo'lsang, men ham senga shuni ravo ko'ryapman. O'zing ham o'yla, ona bo'lsang. Men hozir jigarlarimdan kechsam, meni onam go'rda qanday yotadi?